Endi shu Darwin nazariyasining g'arbga ta'sirlari haqida gapirarkanman. Birinchisi aqida yo'qolib ketishligiga sabab bo'ldi Darwin nazariyasi. Chunki inson modam maymundan paydo bo'lgan ekan, jannat do'zax degan aqida nima kerak? Din kerak emas. Hisob kitob degan narsalar yo'qolib ketdi hammasi. Mana shu haqida Wills aytadi. Aslida tarixdan masihiylikka shak qiluvchilar bo'lib kelgan. Lekin hech qachon Darwin nazariyasichalik butun xalq yoppasiga masihiylik aqidasiga, umuman diyonatga shak qilishi, ateizm shakllanishligi undan avval bo'lmagan deyapti. Demak, katta ana shu dinsizlik aqidasi, ateizmni shu Darwin keltirib chiqardi. U aqidani rivojlanib qolishiga sabab bo'lgan narsa bo'lsa, ya'ni Darwin aqidasini, bu ham shu kanisaga borib taqaladi. Kanisani ilm fanga nisbatan noto'g'ri yondashuvi, uni har qanday ko'rinishida kurashuvchiligi odamlarda hamma sohada kanisa nohaq va ilm fan bo'lsa hamma sohada haq degan tushunchaga olib kelgan odamlarni. Shuning uchun Darwin ilm fan vakili deb o'zini evolyutsiya nazariyasini ko'tarib kelganda ham odamlar ana shunga ergashib ketgan. Agar kanisa kurkurona ilm fanga kurashmasdan haqini haq, nohaqini nohaq degan dedi, ehtimol odamlar Darwinga mana shu darajada ishonmasdi. Misol uchun, Galileo yer koinotni markazi emas, quyosh atrofida aylanadi deganda kanisa uni kofir dedi, yolg'onchi dedi. Keyin vaqt o'tib isbotlandi, u haq bo'lgan ekan. To'g'rimi? Ana shunda kanisaga nisbatan ishonch yo'qoldimi? Mana bu nazariyadan xuddi shunaqa bo'lgan. Darwin nazariyasi chiqqan paytda uni ham kanisa inkor qilgan tabiiy. Va odamlar o'ylaganki, ha, o'zi kanisa avvalam shunaqa edi, Galileyni ham nazariyasini inkor qilganda keyin haq bo'lib chiqdi. Biz hozir Darwin nazariyasini ham ko'p shubhalariga qaramay ergashaveraylik. Vaqt soati o'tib isbotlanadi u haqligi. Xuddiki Galileoning nazariyasi vaqt soati o'tib isbotlanganidek deb kurkurona ana shunga ergashuvchilariga sabab bo'lgan. İkincisi, Darwin nazariyasının tarqab ketishliginin sababı, yuqorida aytilgandek masonlar faoliyati. Ular aytdik, butun bashariyatni yo'q qilish g'amidagi toifa, o'zlarigina qolish kerak yer yuzida ular. Bashariyatni yo'q qilish nima bo'lish kerak? Odamzotda qadriyat, axloq yo'q bo'lishi kerak. Odamzot qadriyati, axloqi bilan odam. U uchun esa qadriyat, axloqlarni yo'qotish uchun dinni yo'qotish kerak. Dinni yo'qotish uchun odam ota momo havo degan gapni yo'qotish kerak. Odam havo ota momo havo degan gapni yo'qotish uchun Darvin nazariyasi kerak. Ana shu uchun Yahudlar gazagiga dori bo'ldi bu nazariya. Butun insoniyatga shu aqidani tarqatishdi. Shuning uchun qarang, Darwindan boshqa qancha bir ilm fan kashfiyotlarini qilgan ulamolar, boshqa bir sohadagi yutuqlar, ana shu Darwin nazariyasi tarqatilganchalik tarqatilmagan. Inglizlardan chiqqan ana shu tadqiqotchining nazariyasi biz buni maktablarda ham o'qiganmiz shuni. Boshqa nazariyalar bu darajada tarqatilmagan. Kim tarqatgan butun dunyoga buni? Yahudiylar qilgan buni. Mana shunga yuqorida ishora qilgandek, evolyutsiya nazariyasi Allohga olib boradigan darajada talqin qilinishi, Darwindan avval Uwen Agassiz degan fan ulamolari gapirdi uni. Nimaga butun dunyo tanimaydi ular Darwinchalik? Chunki ular evolyutsiyani Allohga taqadi. Nimaga Darwinni hamma taniydi? Chunki evolyutsiyani tabiatga taqadi. Kimga kerak Allohdan insoniyatni uzib tabiatga bog'lash? İnsaniyette insaniliğin yok kılıçları ki gerek ular ki yani şu masonlar ve Yahudiler. Çünkü ne kurasan ki bana şu evolüsyon nazariyasını itikadi kurnişte kurtarıp çıkan ulamalar fikirleri yaptı yaptı korlingen. Mesela Wallace şu Darwin'in uzunin şiiri gibi bu. Evolüsyon nazariyasını keşf kılıçta.
Odamlar lekin uni tanimaydi. Hamma Darwinni taniydi. Darwin bilan birgalikda ikkalasi asli faoliyat olib borgan bular. Nimaga Darwinni taniydi, uni tanishmaydi? Chunki uni o'sha sheriga Wallace u aytganki, evolyutsiya nazariyasining orqasida qanaqangidir tadbir qiluvchi qudrat bor degan. Ana shu gap uchun qarang. İkta ikkalasi ham yonma-yon bir xil faoliyat olib borgan o'sha fan ulamolari bo'lsa-da, ulamo degan bo'lardi. Darwin tanitib qo'yapti-da butun dunyoga ular uning sherigini Wallace'ni tanitishmayapti. Ochiq dalil bu maqsadlari nima? Odamlarni dinsizlashtirish. İlim fan emas maqsad bu yerda. Hozir ham ko'pchilik aytadi-ku, sen hamma narsani dinga taqavursan, Darwinni kofir deysan. Xo'p, diniy ulamolaring nimani isbotlab qilib bergan, insoniyatga nimani taqdim qilgan deydi. Dini ulamolar taqdim qilgan taqdirda ham uni tarqatishmaydi, tushundirib oling. Uni yopti-yopti qilib yo'q qilib yuborishadi. Sabab odamlarda o'sha orqali dinga qiziqish uyg'onmasin. Hozir mana ana shol o'lib ketdi. Stephen Hawking dunyodagi birinchi raqamlik odamga aylantirishdi o'sha odamni qarasangiz. Fizika. Einstein bu 21. asrda deyishdi. Undan boshqa ham fiziklar yo'qmi? Undan kuchli, aqlli, undan bir katta bir tajribalar o'tkazgan fiziklar qilib yotdi. Nimaga aynan o'sha sholni bir narsaga yaramaydigan, o'zi gapira olmaydigan, ko'zini ham pirpirata olmay qoldi oxiri. Ana shu odamni shu darajada rivojlantirishdi, chunki u o'sha shol bo'lib qolishdan avval aytgan gaplari butun ilmini iloh yo'q degan narsaga qaratgan odam edi. Ateist ya'ni. Shuning uchun ham qancha boshqa shunaqangi fiziklar, astronomlar bo'lsa-da, ularni mana shunchalik rivojlantirishmagan. Ularda baribir ko'plarida kuzatasiz tadqiqotlarida ham masihiycha bo'lsa ham Allohga iymon bor. Garchi foyda bermasa-da, lekin bor haqiqatda iymon. Mana qadimdan kelgan yo'nalish ekan bu. Keyin aytibdiki mana Darwinga o'xshab insoniyatga undan-da balki foydaliroq qancha ilmiy kashfiyotlarni taqdim qilgan ulamolar bor. Masalan, Pasteur degani, Fleming, Addison degani, boshqa qancha insoniyatga yaxshilik taqdim qilgan ulamolar bor. O'shalarda bu darajada rivojlantirilmagan. Illoki Darwin rivojlantirilyapti. Buning sababi mana shu odamlar dinsizlashtirish. Ana shu uchun ham keyin bu yerda axborot tizimi katta rol o'ynagan. Darwinning nazariyalari gazeta jurnallarida hamma sahifalarda chop qilinardi. Katta roli bordi odamlarga buni tarqatishda ham. Va o'sha paytlarda axborot tizimi puldor yahudiylarning qo'lida edi. Haligacha shunday. BBC hozir qarasangiz, ana shu axborot tizimlari hammasi yahudiylarning puldorlarining qo'lida. Shirkatlarda sotib olishgan. Ular ana shu o'zlarini aqidalarini axborot orqali odamlarga tarqatyapti. Qanday shunday qilgan? Demak, bu bildiradiki, Darwin nazariyasi o'rtasidagi va din o'rtasidagi kurash tabiiy bo'lmagan bu. Nomartlarcha bo'lgan. Agar ilm bilan din kurashgan deydi, hech qachon bir-biriga teskari kelmasdi. Ilm bilan din kurashmayapti bu yerda. Darwin va uni ortida turgan masonlar, yahudiylar bilan din kurashyapti. Shuning uchun ham unda ko'p nomardlik, g'irromliklar bor ya'ni. Shunday qilib, Yevropa Darwindan keyin u avval masihga sig'ingan bo'lsa, endi shaytonga sig'ina boshladi. Masonlarga-da ya'ni. Bu shaytonni ular ba'zan tabiat deb nomladi. Ilohdir deb tabiat ular. Ba'zan inson deb nomladi. Ya'ni inson qadriyati, inson huquqi degan gap birinchi o'ringa qo'yilib, hatto Alloh haqqidan ham ustun qilib qo'yilib, axir insonga u ham deb insonga sig'inish. Ba'zi odamlar shunaqa bo'ldi. Mana ana shu haqida faylasuf yahudiy aytadi qarang. Nietzsche degani. Iloh o'rta asrlarda o'lib ketdi. Hozirgi iloh eng oliy iloh
Superman insondur. Ana shu qadimdagi o'rta asrlardagi ilohni o'rnini egallash kerak deyapti. Superman inson. Ya'ni inson hozirgi inson, u hamma narsaga qodir. Tabiatni qo'lga olgan inson. Va yana shu haqida Julian Huxley degan aytadi. Inson zamonaviy olamda degan kitobida iloh degan fikrni o'zi o'rta asrlardagi inson yaratgan o'zi. Ular tabiatdagi ko'p hodisalarga aqli yetmagani uchun uni tashqaridan boshqaruvchi bir qudrat bor deb o'ylab iloh degan fikrni yaratgan inson. Endi bo'lsa, inson tushunib yetyapti tabiatdagi hodisalarni. Shuning uchun ham endi iloh degan tushunchaga hojat yo'q. Hozir insonning o'zi u ma'buddir. Obid ham, ma'bud ham insonning o'zi degan ekan. Demak, buni gap bo'yicha qarang. Alloh insonni yaratmagan. İnsan Allah diye yaratgan ekan. Allah degan tushunchani. U aqli ba'zi narsalarga aqli yetmay qolgandan shu e'tiqodni yaratgan deydi. Ba'zan modda e'tiboridan shaytonga sig'indi odamzod. Ya'ni bular haligi modda parastlar, hamma narsani moddaga yuyadigan. Ba'zan jins e'tiboridan jinsni ilohlashtirishdi. Jins deganda shahvat ya'ni. Insonni bu hayotga kelishidan maqsad shu shahvatlarini qondirish deb talqin qilishgan. Hatto shunaqangi bir toifalar chiqqan u avratga sig'inadi degan shuning uchun. Xullas mana bu birinchi natijasi bo'ldi Darwin nazariyasini. Ya'ni dinsizlashgan jamiyat paydo bo'ldi. Hozirgi biz bilgan Yevropa. Ikkinchi natija g'oya va maqsad yo'qqa chiqdi. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, masihiylik dinida ham insonning yaratilishidan g'oya bor. Sinov u. Yahudiylikda ham boshqa dinlarda ham shunday. Ammo bu ateizmda inson yaratilishidan g'oya yo'q. Bu evolyutsiyaning natijasi inson. Darwin aytadiki, inson tasodifiy paydo bo'lgan. Bir maqsad bilan emas. Shuning uchun uni ortidan bir g'oya izlab o'tirish ham ahmoqlik deydi. Va uni o'rniga tabiatda eng qudratli mahluq boshqa bir hayvon bo'lib qolishligi ham mumkin zamonlar o'tib deydi. Ya'ni aytmoqchiki, masalan biz hozir aytamiz. Nima uchun shuncha hayvonlar ichidan insongina u g'oya bor yaratilishligida uni ya'ni hisob-kitob? Chunki eng komil mahluq inson deymiz. Shu hozirgi mavjudotlar ichida. Ular aytadiki, yo'q. Inson hozircha eng komili. Vaqtlar o'tib, insonning o'rnini boshqa hayvon egallashi mumkin. Shuning uchun ham uni ortidan g'oya bor desang, keyin o'sha uni o'rnini egallagan hayvonni ham o'sha g'oya kelishlik kerak bo'lib qoladi-ku deydi. Masalan, Julian Huxley degan aytadi. Ma'lumki, inson hozirgi vaqtda mahluqotlar sayyidi. Lekin kunlar kelib, evolyutsiya natijasida mushukmi, sichqonmi uni o'rnini egallaydi deydi. Odam aqlsizlashib ketar ekanda kunlar kelib, mushuklar, sichqonlar aqllilashib ketar ekanda uni o'rnini egallar ekan. Shuning uchun ham nima qilish kerak ekan? Bir g'oya bor degan gaplarni ko'tarib chiqmaslik kerak ekan. Insonni yaratilishligi degan. Endi bu gaplar hozir nazariy e'tibordan, ya'ni bunday bir aqliy e'tibordan g'oyani yo'qotilishligi bo'lsa, voqelikda ham g'oya yo'q bo'lgandan keyin yomon natijalar kelib chiqdi. Masalan, bir odam borib birovni o'ldiradi. Shunchadan qo'rqmaydi, ortda g'oya yo'q. Odam birovni molini yeyishligida ham qo'rqmaydi, zinodan qo'rqmaydi, hech qanaqangi bir yomonlikdan odam qo'rqmay qo'yadi, chunki g'oya yo'q. Inson yaratilishligida hisob berish, jannat, dozax degan g'oya yo'q. Buni yahudiylar ateydan chiqardilar, ana shu hayvonga o'xshagan hayvondan bitta hayot bilan Yevropa va boshqa millatlar ham ular orqasidan qulasin, dunyoda faqat yahudlar qolsin keyin. Shuning uchun mana ularni faylasuflaridan Jud degani aytadi. Hayot koinotdagi bir muhim narsa deb e'tibor qilinishi kerak emas deydi. U o'sha organizmlarni o'zligini anglab qolgan bir ko'rinishi xolos hayot. Bunday qaraganda bu gap to'g'ri ko'rinishi mumkin-da, masalan biz inson tarzida nimamiz aslida?
Hujayralardan, organizmlardan da boratmiz. Ana hayvonlarda ham organizm bor, hujayralar. Faqat biz o'zimizni anglab qolganmiz kimligimizni. Shuning uchun insonning hayoti degan narsa o'zi bir boshqacha bir qadriyatli narsa emas u deydi. Bu nimaga olib boryapti bu gap endi qarang. Odamzodni qirib yuborish hech bir qo'rqinchli narsa emas. Milliardlab odamlarni o'ldirib yuborish, mana hozir urushlar sabab bakteriyalar yasab chiqib, viruslar o'ldirib yuborish odamzodni hech narsa emas bu. U hayot nima u? Bakteriyadan iborat narsa-da u deydi. Din yo'q bo'lgandan shunaqa tushuncha keladi. Shuning uchun ham Yevropa hayotiga qarasang, qanchalik moddiy to'kin-sochinlik bo'lmasin, ana shu inson o'zini o'zi qadriyatini, hayotini, maqsadini tushunmasligidan siqilishini ko'rasan ularda, deyapti. Ya'ni o'zini o'zi qiynaydi ular, men nimaga yaralganman o'zi? Kimga kerakman men o'zi? Degan savollar ularni qiynaydi. Qanchalik to'kin-sochinlik bo'lsa ham. Shuning uchun ham Sheyx Abdulmajid Zindoniy aytadiki, odamzodni eng baxtli qarosi bu dunyoga kelib, undan chiqib ketadi-da, nimaga keldi, nimaga ketyapti bilmaydigani deganlar. Haqiqatan da odam buni bilmasa eng baxtli qaro odam bo'ladi. Oddiy bir misol, tasavvur qiling, bir odam sizni qo'lingizdan yetalab uyiga olib borsa-da, keyin uydan chiqarib yuborsa sizni. Siz keyin o'lgunizcha ana shu ishni eslab yurasiz. Nima shunday qilgan ekan shu odam? Shunda uyiga olib bordi-da meni kirgizdi, uydan chiqarib yubordi. Nima deb qildi bu odam deysiz? O odamdan so'rasangiz aytsa-ki, hech narsa maqsad qilmadim, shunchaki qildim desa ham siz baribir qanoatlanmaysiz. Nimaga bunday qilib odam? Nadir maqsad uchun uyiga olib borib, keyin chiqarib yuborgan bo'lish kerak-ku. Ana shu misol hozir bizga insonni maqsadsiz dunyoga kelishi degan gapni botil qilib beradi. Insonni Alloh dunyoga olib kelar ekanda yer yuziga, keyin olib chiqib ketar ekan undan. G'oya yo'q ekan. Seni bir odam uyiga olib borib, keyin chiqarib yuborsa, nimaga degan savolni berasan-ku. Alloh seni yer yuziga olib kelib, undan chiqarsa yana. Endi bu savolni berishing kerak emasmi? Albatta insonda g'oya bor. Ammo Darwin nazariyasi mana shuni yo'qotishni istardi. Uchinchi natija u nazariyadan kelib chiqqan. Insonni hayvon deyish va modda deyish nazariyasi. Modom inson hayvondan paydo bo'lgan. Hayvon nimadan paydo bo'lgan? Moddalardan paydo bo'lgan. Birinchi bosqich insonni hayvonga aylantiradi, ikkinchi bosqich uni moddaga aylantiradi. Bu nima kelib chiqadi bundan desangiz, insonni hayvonga aylantirishdan, hayvon qilayotgan ishlaridan so'ralmaganidek, insonni ham qilayotgan ishidan so'ralmasligi kelib chiqadi. O'g'irlik qiladimi, zino qiladimi, o'ldiradimi, bir-birining go'shtini yeydimi? Keyin insonni modda degandan keyin uni qadri qolmaydi. Endi bularni bosqichma-bosqich kelishini ko'ryapsizmi qarang? Yahudiylar birinchi inson qadriyati degan gapni chiqarishdi, o'zlarining qadrini tiklash uchun. Endi qachonki o'zlarining qadrini tiklab bo'lgach, inson qadri degan gapga ehtiyoj qolmadi-ku. Endi ular dushmani ham chunki inson qadri deb o'ziga foydalanish mumkin bu gaplardan. Shuning uchun mutlaqo uni ziddini chiqarishdi endi insonni qadrsizlashtirish uchun. U nima? Darwin nazariyasi. Inson o'zi hayvon, balki hayvondan ham avval o'zi nima? Modda. Darwin aytadiki, inson mana maymundan tarqagan desa, maymun undan avval boshqadan, oxiri bakteriyalardan asli tirik organizm avvalda nima bo'lgan? Eng birinchi tirik organizm balchiqlardagi chuvalchangga o'xshagan shu mikroorganizmlar bo'lgan deydi, to'g'rimi? Inson ana shu deydi. Bir inson o'sha balchiqdagi chuvalchangni majaqlab tashlashdan qo'rqadimi? Nima u? Hasharot u. Hech kim hayiqmaydi undan, to'g'rimi? Insonni ana shu balchiqdagi chuvalchangdan evolyutsiya bilan kelib chiqqan deyish ortida mana shu maqsad yotadi. Millionlagan odamni chuvalchangni o'ldirgandek izib-izib o'ldirib tashlaverish undan hech hayiqilmasligi kerak. Bu nima u? O'shani faqat rivojlanib qolgan ko'rinishida u. Shu uchun kerak xullas mana shu aqida, Darwin aqidasi ya'ni. Shunchidan Julian Huxley degan aytadi ana. Darwin nazariyasidan keyin inson o'zini hayvon deyishdan hech qutula olmadi. Shu aqidani voz kecholmayapti inson deydi. To'g'ri-da. Darwin shunday deyapti, maymundan paydo bo'lgan degan hayvondan paydo bo'lgan. Balki u insonni hayvon deyish bilan kifoyalanmadi deydi.
balki uning haqiqiy bobolari insonni milliardlab yillar avval balchiqlarda yashab yotgan bakteriya degan gap chiqadi Darwin gapidan. To'g'ri, Darwin bu narsalarni qasd qilmagandir. Ya'ni insonni evolyutsiyadan yaralgan deganda chuvalchangni majaqlab o'ldirib yuborgandek insonni ham qadrini yo'qotib yubor, o'ldirib yubor uni degan gaplarni qasd qilmagan bo'lishi mumkin. Lekin u shu narsani chiqarib berdi. Yahudlar uni o'sha yo'nalishda talqin qildi. Ya'ni insonni qadrsizlantirishdi. Shuning uchun ham yahudiy Karl Marks aytadi buni. Inson modam hayvondan kelib chiqqan ekan, insonni hayotga kelishligidan ham asosiy o'zi talab hayvonlardagi uch talab deydi. Yeyish, turar joy va jinsni qondirish. Bo'ldi. Inson yaratilishidan bundan ortiq g'oya qo'ymaslik kerak deydi. O'zi bo'lmasa ham yahudiy qarang. Maqsadi insonni ana shu hayvondek qilib yisa, ichsa, yashashga uyi bo'lsa, shahvatini qondirsa bo'ldi-da. Yani boshqa nima kerak degan aqidani chiqarish. Qisman erishdi bu aqidaga. Bizda odamlarda ham aksar mana shunaqa fikrlaydi o'zi. Hayotga kelishdan maqsading nima desangiz, mana shu. Yisa, ichsa mana qilib, uyi bo'lsa bir, keyin xotinlari bo'lsa bo'ldi shu. Keyin 4-chi masala endi Darwin nazariyasidan kelib chiqqan tushunchalardan mutlaq evolyutsiya fikri. Bu nima degani? Ya'ni modam mana evolyutsiyadan inson yaralgan ekan deydi ular. Inson ham endi evolyutsiya bo'lib rivojlanib ketaveradi deydi. Ehtimol millionlab yillar o'tgandan keyin inson umuman boshqa maxluqqa aylanib ketadi hozir. U aqli borligi uchun yanada rivojlanaversa, aqlini rivojlantirib, bundan ham kuchli insonga aylanib ketadi. Ehtimol bir ruhoniy mavjudotga aylanib ketadi deydi. Agar aqlini ishlatmasa, borib hayvonga aylanib ketadi yana deydi. Mutlaq rivojlanish degani shu, oxiri to'xtash yo'q uning. Bu nazariyaga aslida hech qanday bir isbotlanmagan narsa bo'lsa ham mumkin. Ilmiy suratda tarqatayotganligiga bitta bir misol hozirgilar. Haligi bir filmda ishlashdi degandik-ku biz. Samo haqida, qora tuynik haqida, Interstellar degan film. O'shanda bir hodisaga urg'u berishadi. Qora tuynik ichiga tushib qolgan biri aytadiki, zamon bilan makonlar o'rtasiga tushib qolib buni deydi bizni qachonlardir rivojlanib ketgan ajdodlarimiz yaratgan deydi. Ajdodlarimiz bo'lmasa ham ya'ni o'sha bir sulolamiz deydi. Qachonlardir rivojlanib ketgan bo'ladida biz inson tarzida o'shalar keyin zamon va makonlar o'rtasiga tushib ana shularni ham yaratgan bo'ladi degan aqidani tarqatishgan. Hozir aytilayotgan gap mana aynan o'sha. Inson mutlaq rivojlanib ketaveradi, borib shunday bo'ladiki o'zi zamon va makon degan tushunchalar orasiga ham kirib ketadi inson. Ilohiylashib ketadi deganda bu, sodda qilib aytganda. Hamma narsaga qudrat yetadigan bo'lib ketadi. Galaktikalar aro suzib yuradigan ana shunaqa. O'rta asrlarda o'sha Darwin nazariyasidan avval kanisani sababidan inson rivojlanmaydi deb e'tiqod qilinardi. O'sha eskicha tushunchalarda qotib qolingandida, ya'ni. Shuning uchun mana birinchi bo'lib Kopernik yer aylanadi deb insonlarni aqlini rivojlantirmoqchi bo'lganda qatag'onga uchradi kaniza tomonidan. Keyin Darwin nazariyasidan keyin ular bu insonlarga qo'yilgan qaytni yechib yubordi. Inson maymundan paydo bo'lgan bo'lsa, insondan ham boshqa maxluqotlar paydo bo'lishi mumkin degan bir tushunchaga bordilar. Shunga ko'ra insonning dini, xulqi ham eski asrlarga qaytlanib qolmaslik kerak. U qoloqlik. Zamonga qarab dini ham, xulqi ham rivojlanib ketaverish kerak degan aqida chiqdi. Ana shu xatari hozir bu aqidan. Ya'ni biz masalan musulmon tarzida odam alayhissalom yaralgandan beri odam o'ldirish gunoh deymiz, to'g'rimi? Zino gunoh deymiz. O'g'irlik gunoh deymiz. Inson yaralgandan beri qiyomatgacha bu aqidalar o'zgarmas. Endi Darwinchilar aytadiki, inson o'zgarib ketaverganidek, uni aqida axloqi ham o'zgaraveradi deganda, ana shunaqa. U eskicha fikrlarda gunoh bu gaplar deydi.
Hozir yangicha inson rivojlandi, yangicha insonda bu gunoh emaslik kerak, zino gunoh emaslik kerak. Ular aytadiki sizga, zinoni harom qilinishidan hikmat nima deydi? Siz endi bu yoqdan bu yoqdan izlaysiz, aytasizki, zinoni harom qilinishidan hikmat masalan, nasllar qorishib ketmasligi kerak. Otasi kimligi noma'lum bo'lib qoladi odam zino qilsa deydi. Shunda shu joyidan ushlaydi u, aytadiki, modom zinoni harom qilinishidan maqsad mana shu ekan. Hozir uni yechimi bor-ku deydi. Masalan, bir ayol 1000 ta erkak bilan yotgan taqdirda ham bittasidan homilador bo'lib qolsa, DNK tekshiruv o'tkazamiz. Otasi kimligi chiqib keladi-ku deydi. Ana shu uchun ham endi sen hozir 21-asrda yashayapsan ekan, u eskicha zamondagi harom degan tushunchalaringni qo'y. Rivojlantirishing kerak diningni ham. U yomon bo'ladi degan gaplar hozir yomon bo'lmaydi. O'tmishda yomon bo'lgan bo'lsa ham, chunki o'tmishda bunaqangi tadqiqotlar bilan yomonni yaxshini isbotlash imkoni bo'lmagan. Hozir esa ilmiy tadqiqotlar bilan yomonni yaxshini isbotlash imkoni bor. Shuning uchun ham hozir gunoh emas bu deydi. Yoki homilani oldini olish mumkin. Zino qilsa ham. O'tmishda esa bu qiyin bo'lgan, oldini olish imkonsiz bo'lgan. Ana shuning uchun harom bo'lgan deb xullas. Har qanday harom xarishni zamonaviylashtirib, rivojlantirib yuboradi. Mutlaq evolyutsiya nazariyasi degani ana shu. Inson o'zi rivojlanganidek, uni axloqlari ham, e'tiqodlari ham rivojlanib ketaverish kerak degan gaplar. Demak, zamon o'tgan sari har qanday narsa yaxshilashib boraverganidek, insonni ham shunaqa dini e'tiqodi yaxshilashib boraverish kerak. O'sha o'tgan dinga qaytlanib qolmaslik kerak deydi ular. Bu degani nima ekan? Zamon hamma narsani yangilab ketaverar ekan, zamonni shuning uchun ham ilohiylashtiradilar. Lubun degani aytadi, zamon u ilohdir deydi. Yangi e'tiqodlarni zamon tug'diradi, u o'stiradi va yo'q qiladi. Bu Alloh Qur'onda aytgan dahriylar. Va ma yuhlikuna illa dahr. Ular shunaqa degan, bizni faqatgina zamon halok qiladi, zamon tiriltiradi deyishadi ya'ni. Yana aytadi, zamon mutlaq hukmrondir. Biz uni o'z holiga qo'yishimiz kerak. Bizni xohlagandek qilib o'zgartiradi u deb Allohning huquqlarini zamonga nisbat beryapti. Kommunistlar aqidasi asosan mana shundan kelib chiqdi. Ya'ni mutlaq rivojlanish aqidasidan. Ularning fikri bo'yicha din eskicha narsa, u bo'lsa ham hozirgi zamonga uni moslashtirib, rivojlantirish kerak. Axloqlarni ham hozirgi zamonga moslashtirish kerak. Taqlidlar, ya'ni urf-odatlarni ham hozirgi zamonga moslashtirish kerak degan gaplar chiqdi. Mana shundan chiqadi haligi hijob tushunchasini zamonaviylashtirish ham. O'tmishda o'zi qarang-da bu yerda shubha bordir. Masalan, hijob oyatida katta o'zi shubha bor bu yerda. Ularga ya'ni hijob oyatida Alloh aytadiki, ana shu u hijob kiyishlari ayollarni tanilishlari uchun, ya'ni chuvrimi, xurmi va ularga tegichoqlik qilinmasligi uchun yaxshi hijob o'rab yurganlari deydi. Shundan ular olmay aytadiki, dinni rivojlantirish kerak, inson o'zi rivojlangandek deyuvchilar. Mana Qur'onda o'zi aytib qo'yibdi deydi. Hijob nima uchun ekan? Chuvri ayolni xurdan farqlash uchun ekan. Hozir buni zamonaviy ko'rinishlarda imkoni bor deydi. O'zi chuvrilikni o'zi ham yo'q chunki deydi. Chuvrilik yo'q bo'lgandan keyin modomiki, uni xurdan ajratib turadigan hijobga ham ehtiyoj yo'q endi. Keyin u arablar hijob o'raganda badani qorayib ketmasligi uchun hamma yoqda o'ragan ular. Hozir esa u narsaga ehtiyoj yo'q, xususan salqin o'lkalarda. Ehtiyoj bo'lsa ham arablarda bordir. Arablarda ham ehtiyoj yo'q, hozir mashinada yuradi hamma, uylarda o'tiradi salqinlarda. Salqin o'lkalarda esa umuman ehtiyoj yo'q. Shuning uchun ham hijob degan narsaga o'zi bugun ehtiyoj yo'q. Bu ahkomni yangilash kerak deydi. Soqol. Avval bu odamlarda urf-odat bo'lgan. Endi zamon rivojlandi, hozir u tushunchalar yo'qolib ketdi. Avval soqol olishga hozirgidek qulayliklar bo'lmagan, ustaralar bo'lmagan, qiyin bo'lgan, shuning uchun ham soqolni olaverishmagan. Hozir esa oson bo'lib ketdi bu narsalar, soqolni olib yurish kerak hozir deydi. Va hokazo, boshqa aqidalarda ham, ibodatlarda ham mana shunaqa qilib o'zgartirilaveradi. Mana shu at-tatavvurul mutlaq, mutlaq rivojlanish aqidasi degani. Insonni o'sha Darwindan kelib chiqqan deb e'tiqod qiluvchi odamlar shunaqa gaplarni gapirar ekan. Shuning uchun ham qaysi mulladanmi,
o'shalarni bir kurmurtlardanmi? Agar shunaqangi sunnatlarni hozirgi zamonaviylik deb o'zgartirayotganini eshitsangiz, unga bir aytadigan gapingiz mana shu bo'lishi kerak. Bu Darwin nazariyasidan kelib chiqqan shuncha. Insonni o'zini rivojlanaverganidek e'tiqodni ham rivojlantiraverish. Agar sen Darwin nazariyasiga e'tiqod qilayotgan bo'lsang, gapiraver bu gapni. Yo'q, men Darwin nazariyasini kufr deb bilaman. Inson rivojlanib ketaverib, maymundan insonga aylanib, undan ham boshqa narsaga aylanib ketavermaydi desang, xuddi shuningdek dinni ham o'zgarib ketavermaydi deb e'tiqod qilishing kerak. Bu sobit narsa deydi. O'zgaradigan juz'iy masalalar bor. Bu asos ahkomlar emas ular, ya'ni. Endi uni de gapirganmiz, o'zgaradigan masalalar nimaligini. Hozir bu mavzu emas. Xullas, buni muqarrar evolyutsiya aqidasi deyiladi, ya'ni rivojlanib ketaverish. Ular aytadiki, inson avval zamonlarda dehqonchilik bilan shug'ullangan. Ular ekinlarni qanaqa o'sishini bilmagan. Shuning uchun uni tashqaridan o'stiradigan bir kuch bor deb e'tiqod qilganda, u kuchni iloh deb, keyin ana shu bilan dindorlik kelib chiqqan deydi. Keyin inson dehqonchilik jamiyatidan rivojlanib, ishlab chiqarish jamiyatiga o'tgandan keyin bu narsalarni tushunib yetdi. Shuning uchun endi dehqonchilik zamonidagi ilohiy kuch bor degan aqidalarga ehtiyoj yo'q deydi. Va o'sha dehqonchilik asrlarida bor mehnatni erkak qilardi, to'g'rimi? Ha. Ayol nima qilardi? Uyda erini kutib o'tirardi. Shuning uchun ham erkakning ayoldan ustunligi aqidasi shakllanib qolgan deydi. Endi biz dehqonchilik zamonlaridan o'tdik, hozir ishlab chiqarish zamonlariga keldik. Ishlab chiqarishda erkakning kuchi shart emas. Klopkani bosib qo'yadi, narsalar o'zini o'zi ishlab chiqarib yotdi hozir mana. Ayollar ham ishlab chiqaraveradi, hammaqangi sohalarda o'tirib ishlashligi mumkin endi. Shuning uchun ham endi erkak bilan ayolni teng huquqli qilish kerak deydi. Ko'rasizmi, qayerdan kelib chiqyapti bu gap, ya'ni. Demak, erkaklar ayollardan ustunligiga hozir hojat qolmapti. Chunki bilagi kerak bo'lgan ekan avval erkaklarni. Endi bilagi kuch qolmadi-ku hozirgi zamonda. Shuning uchun ham u teng huquqli hozir ikkalasi degan aqidani chiqaradi. Endi bundan chiqarib tasavvur qiling. Shunday zamon kelsa-da, nozik bir qo'llar bilan ish qilish qulay bo'lib qolsa unda. Erkaklar eplolmaydigan bo'lib qolsa, masalan, kichkina mayda-mayda knopkachalarni bosish kerak. O'sha bilan ishlar hamma sal bo'lib ketadi. Endi o'sha zamonga borsak, umuman erkaklar ayollardan past darajaga tushib qolar ekan unda. Erkaklar uyda o'tirish kerak ekan, ayollar ishga chiqib, o'sha nozik ishlarni qilib kelish kerak bo'lar ekan. O'zi hozirgi zamon shunaqa bo'lib qolgan mana. Kompyuterlarda qarasangiz, nozik barmoqlar kerak. Erkaklar barmoq emas. Bundan chiqadiki, erkaklar uyda o'tirish kerak ekan hozir, ayollar ko'chaga chiqib kompyuterlarda ishlarni qilib, mana shunaqa qilish kerak ekan. Degan gap chiqib qoladi. Ular shunday deydi ham bir kun. Ana shu muqarrar evolyutsiya aqidasi degani ana shu. Maymundan insonga aylangandek, inson ongi, e'tiqodi, hayoti, tafakkuri, hamma narsasi rivojlanib ketaverish kerak. Muqarrar bitta aqida bo'lmasligi kerak. Muqarrar evolyutsiya bo'lishi kerak deydi. Shunga ko'ra diniy narsalarda ham hammasini o'zgartirib ketaveradilar. Shunga ko'ra har bir asrda o'zini dini, axloqi, taqlidi bo'lishi kerak. O'tgan asrlarda ayb bo'lgan narsa hozirgi zamonda ayb bo'lmasligi mumkin deydi ular. Va hozirgi zamonda ayb bo'lgan narsa ehtimol o'tgan keyingi asrlarga borib ayb bo'lmasligi mumkin. Bundan chiqadiki, hech narsa sobit emas ekan demak. Bir narsani yaxshi deb aytib bo'lmaydi, ehtimol ertaga yomon bo'lib qolishi mumkin. Yomon deb ham aytib bo'lmaydi, ertaga yaxshi bo'lib qolishi mumkin degan tutruqsizlik kelib chiqyapti. Mana bu narsa o'sha yahudiylarga kerak aqida. Chunki sobitlik bo'lmaydi, hikmat bo'lmaydi, yaxshi yomon degan narsa bo'lmaydi shunda. Bu botil aqidani o'sha Darwinnikidan kelib chiqayotganligini tushunib, ba'zi mutafakkirlar Yevropada inkor qilgan. Lekin ularni ovozi o'chirib yuborilgan. Masihiy bo'lsa ham, hattoki o'sha o'zlariga o'xshab ateist bo'lsa ham ularni. Sababi yahudiylarga unaqangi buni tushunib qolgan odamlar kerak emas. Ularga tamomiy insonlarni barbod qiladigan e'tiqod kerak. Shuning uchun ham bu aqida rivojlantirilyapti.